Assalomu alaykum HBS kuzatib boruvchilari, mana haftalik tahlillarga ham yetib keldik. Kelinglar, bittama-bitta ko'rib chiqamiz nimalar bo'ldi o'zi, nimalar kutyapmiz. Xo'p, birinchi o'rinda mana bu chiziqni ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Nima kunlikda unaqa kichik bir узкий trend liniya qayerdan keldi? Bu 4 soatlikdan kelgan. 4 soatlikdan keldi, 4 soatlikni buzib o'tdi va buzib o'tgandan keyin qiziq holat nimada bo'ldi? Test berdi. Mana bu joyda yana tepaga yurdi, pastga yurdi va men kutayotgan narsa nima edi? Mana bu sariq chiziq o'sha mana bu yerdagi all time highni, demak, tepasida yopilishi men uchun sal qiziqroq edi va bu ishni bozor qilib berdi. Ya'ni ko'rayotganinglardek sariq chiziqdan, demak, tepada yopildi. Bu yaxshi. Ya'ni kelasi kutayotgan holatimiz nimada bo'ladi? Ya'ni bozor o'z yo'nalishini davom ettiradi. Ya'ni 4 soatlikda biz hozir sekin-astalik bilan, demak, uptrendga o'tyapmiz. Xudo xolasa, dushanba, seshanba, chorshanbalar yaxshi bo'ladi. Ya'ni bu deganimiz haftaning oxirlarigacha bozorda bir ko'tarilish ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Endi uzoq muddatda nima holat bo'lyapti deydigan bo'lsak, uzoq muddatda o'sha o'tgan safar aytdim. Mana bu trend liniyaga, eng yomon holat mana bu trend liniyaga test berib orqaga qaytish va bu trend liniyaga test berganda taxminan necha Fibonacci darajalari bo'yicha 0.382 undan keyingi darajalar bor. O'sha darajalarga borib turib, demak, pastga qaytish ehtimolligi bor. Xo'p, dollar indeksi keladigan bo'lsak, mana bu noyabr edi adashmasam, mana bumidi? Ha, yo'q ekan. Ya'ni Tramp o'tirgandan keyin dollar o'z kuchini to'play boshladi, lekin 13-yanvardan boshlab dollar quladi va hozir mana yana sekin-astalik bilan o'z kuchini to'plab bormoqda. Mana bu yerda kichik bir divergensiya ketgan, bu esa RSI'ni 70 gacha borib va dollar indeksini yaqin kunlarda, demak, ancha tepagacha chiqishni kutish mumkin bo'ladi. Taxminan qayoqqacha deydigan bo'lsak, mana bu yerda o'sha gaplar qolib ketgan, mana shu gaplargacha, demak, chiqib berishi kerak bo'ladi. Ya'ni kelasi haftada kutilayotgan target mana shu joydagi chiqib, undan keyin yana pastga, demak, sal orqaga qaytish ehtimolligi. Hop, take profit stop loss qo'ygan o'tgan safargi uровенimizda foydada turibdi. No, пока yaxshi. Ya'ni orada yaxshigina foydaga ham chiqdi. No, 2 ga 1 lik risk rewardda hali ushlab turibmiz bu pozitsiyani. 4 soatlik time frame'da hammasi joyida, kunlik time frame'da aytganimdek divergensiya bo'lganligi sababli RSI 70 gacha bu pozitsiyani ushlasak bo'ladi. Mabodo RSI 70 ga chiqsa, biza take profit mana bu stop lossimizni olingan narxga surib qo'yamiz. Xo'p, tillaga qaraydigan bo'lsak, tilla maksimumlarni yangilab ketyapti, lekin bir qiziq fakt aytaman. Tilla hozir 3000 da. Katta fondlar u yog'iga investitsiya kiritishi yoki tillarni olib qo'yish ehtimolligi juda kam. Nimaga 3000 dan nechiga chiqadi? 3300 ga chiqish ehtimolligi juda kam, 10%. Ya'ni bular endi sekin-astalik bilan tillarni baribir bo'shatish kerak bo'ladi, ya'ni tillardagi pozitsiyalarni. Va tillardagi pozitsiyalardan sekin-astalik bilan hal ko'rasizlar, aksiyalar va kriptovalyutalarga kiradi. Va o'sha paytda, demak, tillarda baribir sekin-astalik bilan tushish ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hop, neftga keladigan bo'lsak, neft sekin-astalik bilan ko'tarilyapti. Bu bir tarafdan yaxshi, ya'ni tez ko'tarilgani ham bizga yomon holat bo'ladi. Hop, endi sekin-astalik bilan aksiyalarni ko'rib chiqamiz. Mana Uber aksiyasida mana bu buzilgandan keyin xohlaganlar сделка ochish mumkin edi. Bu ideyani o'tgan hafta, demak, berib ketgan edim. Или bu ideyani o'tgan hafta berganimda bu trend liniya bor edi, adashmasam, yana bitta ko'rib qarab ko'rasizlar. Va Micron Technologies'da pozitsiyamiz bor edi. Zararda emas, u foydalarimiz yo'q bo'lib qoldi. Nimaga? Chunki pozitsiya mana bu joydan yig'ib borgan edi. O'rtacha narximiz 95 edi. Hozir ozgina, demak, zararda ekan. Aksiya nima holat yasayapti deydigan bo'lsak, aksiya trigonik yasayapti, uzr. Demak, mana shu trigonikda siqilib borib turib, bir yomon tarafi mana shu trigonikni tepadan boshlangan va mana shunaqa siqilib ketyapti. Katta ehtimol bilan pastga buzilish ehtimolligi bor, lekin ko'ramiz. Faqat kompaniya fundamental holati yaxshi bo'lgani uchun buzilishini keyinroq surib qo'ysa bo'ladi. Ya'ni baribir keyinchalik oshish ehtimolligi bor deb kutib turibman. Nvidia liniyaga test berdi. Nvidia holati yo'q. Mana o'tgan safar buy deb yozib qo'ygan joyim edi va siqilish yuz berdi. AMD yaxshi sekin-astalik yaxshi pozitsiyaga qaytyapti. AMDda zo'r. Adobe'dagi pozitsiyamiz hali ham foydada.
riskni kamaytirish uchun, ya'ni stop lossni bundoq kelib urib qo'ymaslik uchun stop lossni demak olgan narximizga surib qo'yishsak bo'ladi. Hop, Shopifydagi pozitsiyamiz ozgina qoldi take profit yetib borishiga. Bunda ham stop lossimizni demak olingan narxga surib qo'yamiz. Hop. MGB bo'yicha pozitsiya ana endi qiziqroq bo'ldi. MGB bo'yicha pozitsiyani ochsak bo'ladi. Nimaga? Chunki mana bu joyda edi, adashmasam o'tgan hafta pastroqqa tushdi. Mana endi qiziqroq pozitsiya ochsak bo'ladi. 3 ga 1 pozitsiya qilamiz. Mana 3 ga 1 pozitsiyani demak qo'yib qo'ydik. Meli aksiyasida unga qo'yib bermaganmiz. Riot qanday bir xil holatga ketdi. Tesla yaxshi, juda yaxshi yurib berdi. Xudo xohlasa kelayotgan haftalarda yaxshi ketishini kutyapman. Apple'da g'oya berilmagan, lekin trendinglarni hammasini chiroyli qilib tuzib bergan edi o'tgan safar. TMDXda pozitsiya turibdi, so'ngda pozitsiya yo'q. Kan aksiyasida kutamiz dedim pastga liniya kelishini BTF trendlarni buzmadi. Minisoda zo'r holat bo'ldi. Qaranglar, kelgan ya'ni kutgan zonamizga keldi. Balki limitni order berib qo'yganimizda yaxshi bo'lardi. Mayli, endi bersak ham bo'ladi. Mana endi qiziq holat berdi. Limitni order beramiz. Mana bu joyga stop lossni va 2 ga 1 darajada take profit. Lekin take profit mana bu haydan baland bo'lib ketyapti. Shuning uchun ya'ni kirish narxini sal pastroqqa tushirib stop lossni ko'tarishimiz mumkin bo'ladi. Stop lossni ko'tardik. Mana ham take profitni ham taxminan mana bu zonalarga qo'yamiz. Qani ko'ramiz. Ya'ni bu сделкamiz o'xsharmikan. Katta portfelga olgan aksiyalarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda o'sha TTT sekin-astalik bilan yurishni boshladi. CRM da yurish ko'rishimiz mumkin. Kelinglar mana qo'yib qo'yamiz. Bu yerda ham o'sha yaxshi holatga keldi. Ya'ni risklarimizni ma'lum bir darajada minimallashtirishimiz mumkin. Bunga daraja 4 ga 1 darajada take profitni joylashtirsam ham bo'ladi. 4 ga 1 4 ga 1 darajada bundoq qo'yaylik. 4 ga 1 darajada demak risk rewardni qo'ydik. Zebra ham yaxshi yurishni boshlayapti, menimcha. Tez yurib ketsa kerak. XYZ zo'r, bu yaxshi pozitsiya olindi. Bu yaxshigina foydada turibdi. IOT ham zo'r ketyapti. Bu pozitsiyalarimizni ushlab turamiz uzoq muddatda. Manhattan 1-2 kunlik yaxshi yurdi, paka orqaga qaytishni boshlayapti. Bu ham ushlab tursak bo'ladi. Qiziq holat WSTda. WST mana bu zonani buza olmayapti-da. Mana shu zonani buzishi aksiyani ancha-muncha tepaga yana olib ketishi mumkin. Shu zonani buzgandan keyin kirib turib stop back qo'yib 2 ga 1 darajada bu aksiyaga ham demak ataka qilsak bo'ladi. Sell ko'rasizlar mana shu aksiyani. Prosta aytaman, ancha-muncha oldik bu yoq tarafda ham. Yaxshigina uchib beradigan aksiya, xudo xolasa. SWKS shart emas, CleanSparkda ham holat yo'q. Aerobotda stop lossimizni urib qo'yishi mumkin deb Mana ko'ramiz kelayotgan haftada nima holatlar bo'lar ekan. Investing.com kiramiz. Aytganimizdek, foiz stavkasi o'zgarmadi. Chunki ko'pchilik 99% holatda o'zgarmaslik xolos turuvdi. Va kelayotgan haftada nima xabarlarimiz bor? Kelayotgan haftada PC indeksi, GDP bor. GDPni ko'pchilik minus chiqishini kutyapti. Bir tarafdan minus chiqargan bo'lsa, resessiya xavfi ko'payib, bozor sal pozitiv harakatlanishi mumkin. Nimaga deydigan bo'lsak, chunki bozor tushib bo'ldi, faqatgina u yog'i endi foiz stavkani tushirish demak fokus bo'ladi. Va mana bu yerda PC indekslari past chiqib beradigan bo'lsa, bozorga prosta zo'r-da bu xabar. Bozor ancha-muncha tepaga uchishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bu yerda kichik portfelga olib qo'ygan aksiyalarimiz ham demak yaxshi ketyapti. Mana bu yerlardan misol TSUP aksiyasi. Keyin SMCIda ham pozitsiya ochsa bo'ladi-yu, qo'shimcha ravishda mayli sinab ko'rsak bo'ladi. Ya'ni SMCIda stopni mana bu joyga qo'yib, take profitni esa mana bu hayga 3 ga 1 ravishda qo'yishimiz mumkin. Lekin mana bu pozitsiyamiz saqlanib turibdi, ko'rasizlar. Ya'ni mana bu joyga kelgandan keyin biz narximizni ko'tarib qo'ygan edik. Ya'ni stop loss narximizni ya'ni urmadi. Hammasi joyida ketyapti. Demak, asosiy pozitsiyalar shunda saqlanib qolyapti. Va men kutayotgan narsa nima? Mart oyining oxirlarigacha yaxshi bo'lib, aprel 2-ga fokusimizni qaratishimiz kerak. Nimaga? Chunki Amerika soliqlar bo'yicha o'sha kuni juda katta xabar bo'ladi. O'sha aprel 2ni
yaxshilab kuzatib turadigan bo'lsak, aprel 2da bozor reaksiyasi, undan keyin 2-3 kun bozor agar tushishni boshlaydigan bo'lsa, bu yog'iga yana 10-15 kunlab bozorni tushishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun aprelda ozgina bo'shatamiz. Lekin katta ehtimol bilan mana fevralda bo'lishi kerak bo'lgan, martda bo'lishi kerak bo'lgan narsalarni aprel mayga o'tib ketdi deb o'ylayapman. Ya'ni plyus bo'lishi kerak bo'lgan holatlar. Shuning uchun hozirda iloji boricha tishimizni tishimizga qo'yib, chidab turibman pozitsiyalarni, ayrim pozitsiyalarni zararda. Agar bozor juda yomon bo'lib, bir 20% korreksiya berib, keyin ozgina oshganda aytishim mumkin, yana pastda xavf bor. 30% emas, 50-60% da demak naqd pul ushlab turaman deb. Shuning uchun man hozir qilib turgan bir ish mana shulardan iborat. Agar sizlarga nimadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Undan tashqari bitta narsani aytmoqchiman. Xudo xolasa payshanba kuni tahlildan, ya'ni nolovoy tahlildan, ya'ni ochuv grafidan daromad yetish kelsa degan bir kichik vebinar o'tib beraman. Payshanba kuni xudo xolasa bu chiqadi. YouTube'da bo'lib o'tadi. Qiziqayotganlar bo'lsa kirsanglar bo'ladi. O'zinglarning savolinglarni jonli efirda yana yo'llashinglar mumkin bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa ko'ringlar, savolinglarni yo'llanglar. Xudo xolasa mana shu vebinarda ko'rishib qolamiz. Kuninglar xayrli o'tsin. Pulli temani ham ko'rib qo'yinglar. U yoqda ham yaxshi demak informatsiyalar berib o'tganmiz. Hammanglarga rahmat kattakon.